Challenge olish kerak, nima dedinglar? Ulojib bo'lsa ikkita challenge olish kerak-da, bitta tasalli video olish kerak. Amir, Amir qani? Amir! Vot kim bu? Yangi qiz olib keldim hovuzga. Ey, yangi qiz. Voy, komandaga qiz kerak emas. Senlar kerak emassiz, zato menga kerak. Hech bo'la qol. Bitta yuzini ko'ringlar-chi. Amir, davay yecha qo'y endi. Abla nima deysan, shu? Qizning kimligini bilmoqchimisizlar? Propiska bo'limidan istaylar. Çarık pelagi aylansın o aylansın. Rever koş var ya rever. Поболело и прошло. Кто расскажет о любви, в котором прячется тепло? Как я говорю, не понял!